Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz kuzatuvchilar. Bugun biz Olot tumanidamiz. Olot tumanidagi mana Hamdam ota to'yxonasida bugun ichki ishlar idorasini bugun katta bir bayrami, bugun bir katta bir tadbiri. Bugun nima deydi? Bu yerda katta tadbir bo'ladi-da, shu ichki ishlar xodimlarini bayramlar bilan tabriklab, xudo xolasa pensiyaga chiqqan ichki ishlar xodimlari bor, ularni ham mukofotini berib tabriklab, hammasini joyiga qo'yiladi. Bugun biz Olot tumanida bomba bo'ladi, chunki bugun ichki ishlar xodimlari bayrami. Nima deymiz, ichki ishlar xodimi bor ekan, biz mana uyimizda mazza qilib yotib dam olib, tinch xotirjamgina yotibmiz. Bugun ichki ishlar xodimlariga masalan kiradi, GAI xodimlari ham, mana PPS deymiz, pasport, stol, pajan deyim ichki ishlar xodimlari bor. Bularni bugun katta bir bayrami, bugun Olot tumanini yoritish uchun kelganmiz. Ko'rib to'xtaganingizdek, Hamdam ota to'yxonasi juda zo'r, juda ajoyib, chiroyli katta to'yxona. Ana shu to'yxonada nasib bo'lsa bugun ichki ishlar xodimlarini bayram bo'lib o'tadi. Olot tumani ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i mana Jamshid akamiz shu yerdalar, hammani kutib olib mana ichkariga kirgizib tabriklarini, sovg'alarini hammasini berib yetkazib to'xtabdilar. Hozir xudo xolasa ichkariga kiramizda bayramni sizlarga obzor qilib sizlarga ko'rsatib beramiz. Olot tumani ichki ishlar xodimlari charchamang deb qolamiz, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Marhamat, qani ketdik. Aziz obunachilar, mana ko'rib turganingizdek katta to'yxonamiz nima ichki ishlar xodimlarini kutib to'xtabdi. Hozir mana san'atkorlarimiz ham kelgan. San'atkorlarimizdan mana Gulsara opamiz ham bugun xizmat olib, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulsara opamiz kelganlar. Gulsara opamizdan ham hozir qani bu kutilmagan holat. Hozir mana kutilmagan holatda boramizda, javoblarimizdan tanishtirib olamiz. Assalomu alaykum, yana bir bor. Assalomu alaykum. Mana Gulsara opam bugun mana Olot tumanida ichki ishlar xodimlarini tabriklash uchun qo'shiqlari bilan birgalikda kelganlar. Hozir Gulsara opamizdan bir shirin tilak tilab olamizda. Sizdan keyin yana davom etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarimiz. Bugungi ichki ishlar xodimlari bayramlari muborak bo'lsin. Ilohim yurtimizni, mana shu tumanimizni, mana shu xalqimizni osoyishtaligi yo'lida qilayotgan xizmatlaridan charchamasin mana shu ichki ishlar xodimlari. Bizlar bugun shu tadbirga deymizmi, bayram tadbiriga taklif qilgan uchun alohida bularga rahmat. Xudo xolasi bugun shogirdlarimiz, muzikant yigitlarimiz bilan chiroyli qilib xizmat qilib xalqimizni xursand qilamiz degan xush kelibsiz. Salomatlik, xush kelibsiz Olot tumaniga. Bugun nasib bo'lsa xudo xolasa juda zo'r, chiroyli inshaalloh. Zo'r, har birdan zo'r bo'lish kerakda. Salomat bo'linglar. Rahmat, xush kelibsizlar Gulsara opa. Hozir xudo xolasa nima? Xalq tinchligi posboni, shubhasiz siz o'zingiz. Vatan deya yonadi yuragingiz, ko'zingiz. Ko'paysin, ortaversin yelkada yulduzingiz. Matonatda tengi yo'q ichki ishlar xodimlari. Kibrigingiz hattoki tunda orom olmaydi. Siz bor, yurtimga zinhor yovlar nazar solmaydi. Ular jasur, navqiron, hech birisi tolmaydi. Matonatda tengi yo'q ichki ishlar xodimlari. Sadoqat bilan xizmat ularning qalb shiori. Yurt tinchligi namosi hatto ko'ksining qori. Jon beradi yurtim deb o'tirganlarning bari matonatda tengi yo'q ichki ishlar xodimlari. Sizga ta'rif topmadik, sizga so'zlar topmadik, sizga o'xshagan rostgo'y nurli yuzlar topmadik, erk desa yorishuvchi qizil yuzlar topmadik. Sizlarning izingizdek
vatanımızın canını asrovchi. Xalqning tinchligi ve osoyishtaligi uchun jonini berib, tunni tun, kunni kun demay mehnat qilib o'tgan va o'z faoliyatlariga sodiq qolgan. Hamisha xizmatda bo'lgan tumanimizning navqiron ichki ishlar xodimlari. Barchangizga bayram yana bir bor muborak bo'lsin deymiz. Hamda hozir bu chiroyli tadbirni ochib berish uchun davraga viloyat hokimi o'rinbosari Husnuddin Murodovichni hamda Olot tuman nuroniylari kengashi raisi Oqqiyev Saidqulov Mo'minovichlarni hurmat bilan davramizga taklif qilamiz. Sizlarni qutlash va bu davramizning badiiy maydonini ochib berish uchun so'z navbatini beramiz. Marhamat. Olqishlaringiz bilan ularni chaqirib qolamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi tadbir ishtirokchilari, aziz mehmonlar. Endi davlatimizda kasbiy bayramlar juda ko'p. Mana shu kasb bayramlarining ichida eng ulug'laridan bittasi ichki ishlar xodimlari kuni bayrami. Bu bayramda katta bir ma'no, mazmun bor. Qanchalik mashaqqat, sir-atvor, boshqa masallar hammasi ichkaridan bo'ladi. Ichkaridagi muammolarni yechish, ularni bartaraf qilish, kecha kunduz shu masallar ustida ishlash, xalqning og'zini birlashtirish, ularni yaxshi yo'ldan olib borish, yoshlarimizga bir tarbiya, ta'lim berib, ularni kelajakka yo'naltirish sohasida ichki ishlar xodimlari kuni ichki ishlar tashkil bo'lgandan buyon mana shu mashaqqatli mehnat bilan shug'ullanib kelyaptilar. Albatta, hozir ichki ishlar davlat tashkiloti emas, ichki ishlar xalq militsiyasi, xalqning tashkilotiga aylanib qoldi. Bironda ular kirmagan, yordam bermagan, tashkil qilmagan, birga mashaqqatlarni yengmagan soha qolmadi. Mana kecha kunduz doim qishloq xo'jaligi bo'ladimi, boshqa sohalar bo'ladimi, oilaviy masalalarmi, hammasida ularning kattadan katta xizmatlari bor. Mana shu ulug' bayramni shaxsan prezidentimiz ham juda bir katta ko'taringi ruhda mana shunday bir bayram qilish uchun imkoniyatlar yaratib berdilar. Bu o'zlaridan bo'layotgan narsa emas. Mana shunday ulug' bayram bilan sizlarni butun sizlar orqali bu yerda qatnasha olmagan ichki ishlar xodimlarimizga tumanimiz hokimi ketib qoldilar. Bu kishining nomidan 12 mingga yaqin nuronlarimiz nomidan butun Olot xalqi nomidan ulug' bayram bilan tabriklashga ruxsat berasizlar. Salomat bo'linglar. Har doim qilayotgan mashaqqatli mehnatlarning rohatini ko'rish sizlarga nasib qilsin. Davlatimizdagi etayotgan mehnatlar hisobiga sizlarga bo'ladigan katta-katta rag'batlarning ham mevasini totishlarga nasib qilsin. Doim xalqimizning kelajagi baxt saodati tinchligi yo'lda qilayotgan mehnatlaringizga ko'z tegmasin. Sog'-salomat bo'linglar. Davrani ochish to'g'rida taklif bo'lyapti. Dasturxon sizlarga muntazir. Endi nasib bo'lsa yaxshi bir shirin suhbatlar bilan davrani davom qildirib, butun shu ichki ishlar xodimlariga xos, davrachilarga xos suhbatlar bilan o'tkazamiz degan umiddamiz. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Tadbirimiz ishtirokchilari, haqiqatan ham bugun bir juda ajoyib kun. Haqiqatan ham Said bova aytganlarida eng sharafli kasb egalarining kasb bayramlari jamiyat borki har xil bir
unsurlardan, har xil holatlardan xoli emas. Mana shu fuqarolarning haq-huquqlarini, majburiyatlarini muvofiqlashtiruvchi mana shu har zamonda mana shunday tizilmalarga ehtiyoj bo'lgan. Xuddi shunday mana ichki ishlar xodimlari ham kunu-tun issiq demasdan, sovuq demasdan mana shu xalqimizning asoyishtaligi, tinchligi, mana shu tinch mehnat qilib, umrbozorlik qilishlarini muvofiqlashtirib ta'minlab kelyaptilar. Albatta mana shu tumanda ham Jamshidaka boshchilik mana shu jamoa eng viloyatimizda bir oldingi o'rinlarda mana shu har taraflama xalqimizning tinch asoyishta yashashini, mehnat qilishini ta'minlab kelyaptilar. Shu yo'lda hammalaringizga mana bu yerda albatta men ko'ryapman shu sohadan mana shu pensiyaga chiqqan bir faxriylarimiz o'tiribdi. Albatta ularga ham kuch-quvvat, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Albatta ular shu hamma vaqt shu sohaning faxriy xodimlari bo'lib qoladilar. Shu bilan birgalikda mana bu yerda mana endi hali shu sohaga kirib kelgan yoshlarimiz bor. Albatta ularga ham kuch-quvvat, katta-katta nima deydi, yulduzlar nasib qilsin. Hamma vaqt ularni faxrlanib, tabriklab yurish bizga nasib qilgan bo'lsin. Yana bir marta hammalaringizni mana shu kasb bayramlaringiz bilan o'z nomimdan, viloyat hokimligi nomidan tabriklayman. Sizlarga ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Hurmatli mehmonlar, hurmatli ichki ishlar xodimlari. Xo'p bo'ladi. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, mana ichki ishlar safida uzoq yillar ishlab, nafaqaga chiqib, nafaqa davrida ham kecha kunduz xalqimizning asoyishtaligi, tinchligi, yoshlarimiz tarbiyasi yo'lda mashaqqatli mehnatlar qilayotgan mana shu nuroniy ichki ishlar xodimlarimiz o'tiribdilar bu yerda. Bular ko'pchilik, lekin mana nuroniylar sostavga kirib, shu nuroniylar sostavida ishlab, mana shu nuronlarga bo'ladigan topshiriqlarni bekam-ko'z bajarib kelayotgan eng fidoi, eng yaxshi nuroniylarimizdan, nuroniy ichki ishlar xodimlarimizdan bir uch kishini üzerinde katta zafa yok, şirin dilimle, yakşı gömle tebrikleşke ruhsat verirsinler. Hürmetli Fahri Patpolkovnik Murat Batırovic, sizni bana şu maşakkatlı meynetleriniz, Batır Cüreyvic, sizni maşakkatlı kılıyatken meynetleriniz bile, hem içki işler bayramı, münasebeti bile, bütün tümanımız Nuraliler namından teşekkürname ilan kılamız. Marhamat. Muborak bo'lsin. Bu sizning shu paytgacha qilgan O'zbekiston xalqiga va prezidentimga sodiq bilan xizmat qilaman. Xuddi mana shunday mehnatlaringiz. Hurmatli faxriy mayor Durmatov Rahmon Ramazonovich taqdirlanadilar. Hozirgacha va bundan keyin ham vataniga, xalqiga sodiq bo'lib kelayotgan hurmatli Komakov Komiljon Jo'rayevich taqdirlanadilar. Olqishlab qo'yamiz.